Assalomu alaykum, Azizbek o'zining ashaddiy obunachilari. Aka, kommentariyani o'qiyapmiz, o'qib yetkazolmayapmiz. Arzon cho'ptimchi bola qachon qaytarkin deyishaveradi, deyishaveradi. Aka, kommentariyani ham o'qib yetkazib bo'lmayapti. Aka, bugun keldim mol bilan. Sovg'a bilan keldim. Qanaqa sovg'a bor? Aka, YouTube kanalingiz obunachilaringiz 50 mingta bo'lishgan kuni aka mana beraman. Beraman. YouTube'ga o'tsa, YouTube'ga o'tib, qachon 50 mingta bo'lsalar, YouTube kanalingiz hozir 12 ta oxiri bo'ldi. Bosgan insonda Mana shu kutyapti. Xudo xohlasa Aka, bir 100 mingta bo'lgan obunachilaringizga $100 dan bir pechat. Mana. Bir pechat aka, mana. Uylariga Uchta, o'zingiz uchta. olib borib berasiz. Jara. O'zim shaxsan tashlab kelaman. Просто obunachilarimizdan tas aytkazib, layk dan bosib, kommentariyaga otangga rahmat deb qo'ysa, bag'ni menga qo'yib berishsa, bilasiz, bizda добрый narx bo'ladi, реальный narx bo'ladi. Obunachilar ham kommentariyaga arzoncha bola, оптом cha bola qachon qaytarkin deyishaveradi. O'qib yetkazolmadik aka. Mollar ko'rsating.